Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Koreyada yurishining 99 yoshli faxriy qatnashchisi sanalgan Luther Yanger suyukli rafiqasini ko'rish uchun har kuni piyoda 20 km masofani bosib o'tadi. Gap shundaki, uning xotini mana bir necha yillardan buyon miya saratoni xastaligi bilan kurashib keladi. Uning ahvoli ancha og'irlashib qolgandi. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Shuning uchun u Rochester shifoxonasiga yotqizilgandi. 50 yildan ziyod bir umr guzaronlik qilayotgan suyukli rafiqasi va Berlinni ko'rish uchun Luther tong saharlab uyidan chiqadi. Smartfon sotib olmoqchimisiz? Play Market App Store'dan bizni yuklab oling. Biroz kechroq uning qizi ishga otlanadi. Votasini o'z mashinasida kasalxonaga cheltib qo'yishi mumkin edi. Biroq Luther kutishni umuman xohlamaydi. Chunki u suyukli insonni ko'rishga sabri yetmaydi. U mening borlig'im. Bilmadim. O'siz men qanday yashagan bo'lardim. Luther o'z suyukli rafiqasi bilan birga o'tkazgan shirin damlarni shu tarzda yodga oladi. U meni kichkintoy deb atardi. Va yotog'imga nonushta ko'tarib kelib, xuddi yosh boladek meni ovqatlantirardi, deb eslaydi Luther. Uning ushbu o'ziga xos bo'lgan voqeasi tasodifiy bir guvoh tufayli ancha ommalashib ketdi. Luther o'sha kuni odatga ko'ra rafiqasini ziyorat qilib, so'ng uyiga qaytayotgan edi. Biroq yarim yo'lda kuchli yomg'ir ostida qolib ketdi. Yomg'irda yib ketgan qariyani Den Bokhart ismli tasodifiy bir haydovchi o'z mashinasida uyigacha olib borib qo'ydi. Ammo u nafaqat uni uyiga eltib qo'ydi, balki uning hayoti qay tarzda kechayotganligi bilan ham astoydil qiziqdi. Aynan Bokhart tufayli ommaviy axborot vositalari Yangerlar oilasiga o'z e'tiborlarini qaratishdi. Lyuterning qizi Lolita oilasi bilan sodir bo'lgan voqeani internetdagilar bilan baham ko'rishga qaror qildi va hatto onasining davolanish uchun yetarli mablag' topish maqsadida GoFundMe crowdfunding platformasidan ro'yxatdan o'tishga ham muvaffaq bo'ldi. Ushbu dahshatli tashxisni qo'yishganida shifokorlar onamni uzog'i bilan 5 yil umr ko'rishini ta'kidlashgan edi. Biroq oradan deyarli 9 yil vaqt o'tdi va hali hamon bizning umidimiz so'nmaydi qizi Lolita. Bizda hozircha shular edi. Studiyada Dilshod Bedal janoboliklari. Biz bilan qoling. Xayr, salomat bo'ling. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.